shifoxonaga kirishda maxsus kiyim bilan himoyalanish virusni yuqtirib olmaslikdagi eng muhim jihat. Kasalxonada ichkarida birov-birovni tanimaydi, agar kiyimdagi yozuvga qaramasa. Taqsimlash markazini yuqoridan ko'rinishini tomosha qilyapmiz. Bu yerda o'rta, og'ir va o'ta og'ir bemorlar davolanyapti. Taqsimlash markazini xuddi urush maydoniga o'xshatish mumkin. Bu yerda virus dushman, unga qarshi kurashayotganlar esa shifokorlar. Bugun shifokorlar chindan ham og'ir sharoitlarda ishlashyapti. Samarqandlik shifokorlarga ko'ra, koronavirus bemor ruhiyatiga jiddiy ta'sir o'tkazadi. Ammo oq xalat egalari har qanday holatda ham bemorga yordam berish uchun Gippokrat qasamini ichganini unutmayapti. Bu yerda 475 ta bemor bor. Maxsus kiyimda shifokorlar 8 soatdan ishlayapti. Bemorlarimizni 90% injiq, ular bilan xushmuomalalik bilan yaxshi gapirib, ularni ko'nglini ko'tarib, ularga hayotning yaxshi go'zal tomonlarini eslatib, ularni shirin so'z bilan davolayapmiz. Bemorlarimizni 90% dan ko'pi vohima bilan, o'zimizda ham vohima kuchli. Maxsus shifoxonaning reanimatsiya bo'limidamiz. Bu yerda 60 dan ortiq bemor bor. Ularning 6 nafarining ahvoli o'ta og'ir. Maxsus apparatlar bilan nafas olyapti. Ko'tarildi, opa. Bo'ladimi endi? Yangi kasallik. Bemorlar umid bilan tikilib turishibdi. Virus bilan kurashayotganlarning ko'pchiligi keksalar. Bu vaziyatda ular uchun nafas olishning o'zi bir baxtdek. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Turasiz. O'zingizchi, siz ahvolingiz bilmoqchimiz. Yaxshi men. O'zimda yaxshi his qilyapman. Kechagi ahvollarim og'ir edi. Bugun mana xuddi o'zimni yengil his qilyapman. Juda ham yengilman. Xuddi osmonda uchib yurgan qushdek o'zimni his qilyapman. Bu yerdagi odamlarning birgina muammosi hozir kasallikni yengib chiqish, ularni faqat joni omon qolish tashvishlantiradi. Chunki sog'ligi bilan bog'liq xavfni o'zichalik hech kim tasavvur qila olmaydi. Lekin vaziyat avvalgidan ancha yaxshilangan. Samarqand ham virusni jilovlayapti. Mana yana bir bemor reanimatsiyadan chiqyapti. Kelganida otaxonning ahvoli ancha og'ir bo'lganini aytayapti shifokorlar. Butun dunyodagi kabi samarqandlik shifokorlar ham har qanday sharoitda o'z kasbiga sadoqati, odam hayoti bilan bog'liq vaziyatdagi fidoilik bilan jasorat namunasiga aylanyapti. Kayfiyat qanaqa kayfiyat? Kayfiyat shu. Telefonda qo'yib eshitdik. Telefonda qo'yib eshitdik. Kayfiyat zo'r demak. Tushunmay kayfiyat. Endi tashqi xursandchilikdan? Xursandchilikdan yaxshi bo'ldim-da. Demak, ortda qoldi hamma. Ortda qoldi. Qachon qornda yotsangiz, o'pkangizdagi nafas olish gazlar bilan yaxshi bo'ladi, qay? Tushunyapsizmi? Bahrom Ergashovni ham bemorlar ko'p vaqt eslab yuradi. Kezi kelganda bemorning injiqligiga o'z yaqinlari ham bardosh qila olmaydigan paytda qahramonimiz bir vaqtning o'zida 50 dan ortiq bemorning tushkunlikka tushib qolmasligi uchun tinim bilmayapti. Koronavirus bemorlar kayfiyatiga haqiqatan ham ta'sir qiladi. Ruhiy tushkunlikka, postgipoksik insulinopatiyaga olib keladi. Biz qo'lni qo'lga berish orqali bugun muvaffaqiyatga erishyapmiz, deydi qahramonimiz. Bizlar bemorlar bilan ishlagan davrimizda, o'sha ishlash jarayonida bemorlarga har xil she'rlar, qo'shiqlar aytib beramiz. Reanimatsiya bo'limida og'ir bemorlarning soni kechagi 66 ta bemor, haqiqatan ahvollari o'ta og'ir. Biz hamma chora davolash muolajalarini shu vazirlik tomonidan tasdiqlangan protokol asosida olib boryapmiz. Qanday opa, yaxshimi?
Samarqandda shu kecha kunduzda ahvoli og'irlashib kelayotgan kasallar soni 2 barobarga kamaygan. Bu haqida Samarqand viloyat sog'liqni saqlash boshqarmasi boshlig'i ma'lumot berdi. Maxsus taqsimlash markazi viloyat tibbiyot tizimi kuchini bir joyga birlashtirish imkonini berdi. Bu orqali kasallanganlarni kuchli nazorat qilish imkoniyati yaratildi, deydi mas'ullar. Shifoxonadan chiqar ekanmiz, insoniyat sog'ligiga changal solib turgan virus bilan kurash anchagina jiddiy ekanini ko'z bilan ko'rdik. Shifokorlar chindan ham jang maydonidagi haqiqiy qahramonlar. Mutabar Nurmuhammedov va Ozodbek Nurmuhammedov Samarqanddagi maxsus shifoxonadan.